Assalomu alaykum hammaga. Biza navbatdagi ko'mir qatiladigan xonadonimizga keldik. Bu xonadonimiz To'rtko'lda ekan, O'zbekiston kolxozi. O'zbekiston kolxozi deb aytiladi ekan. Turkman ko'li ko'chasi 292-uyga keldik. Bu xonadonimiz bizlarga oqshom murojaat etdi. Oqshom kechda murojaat etdi. Bugun bitirib topshirdik. Yana bugun kech bo'ldi. Akşam число ni 30 oktyabr edi. Bugun 1 sentyabr kuni shu xonadonni yana bitirib topshirdik. Akşam kechda materiallarni kelib tushirdik. Bu xonadonimizga 36 million 250 ming so'm pul chiqdi. Hamma ishlari o'zlarimizdan bo'ldi. И 10 yera batareya qo'yildi. Shunday zamonaviy batareyalardan demir sistemada amerikankalik краник larni qo'yib, bu xonadonimizga batareyadan 150 dona qo'rg'oq batareya ketdi, 15 пачка. Insholatib yine qo'ldan kelgancha chiroylatib o'tirdik. Baqina uyni egasi ag'a shu batareyani ushlab bersangiz qiziqmi ekan? Qizg'an, qizg'an. Qizg'anmi? Qo'l pishiramang. Ag'a, aytgan ishimiz ma'qulmi? Sen shu nega ag'a, 1 yilcha garantiya, отопление no kamisi bo'lsa, bemalol murojaat etaverasiz. Yana hamyurtlar, xudo xohlasa, hammasi oydin, chiroyli bo'lib qizib turibdi. Yana bunda yana qo'lni taglarini o'tishingni. Nega мешать yo'q yurganda, netganda bu yoqda yana bir batareyamiz bor, и bonidan yana batareyamiz bor. Bu yoqda ayol kishilar bo'lgani ko'rsatmadim. Bu yoqda yana ikki спальный da ikki dona batareyamiz bor. Bu xonamiz объем i kattaroq bo'lgani, iloji yo'q, insholatib yana kattaroq kattaroq etib o'rnatdik. Kima shuningdek отопление lik xizmatlari kerak bo'lsa, ekrandan nomerlarga bog'lanaverasizlar. Insholatib yana hamma xonasini o'rnatdik yana. Bu yaqinda yana batareyalari bor yana. Endi sizlarga o'zlarimiz ishlab chiqarib turgan теплошалот котёл larini ko'rsatib o'tsam, котёл ni o'zim ishlab chiqaraman. Kafolatini 1 yil beraman. Kima котёл lik xizmatlari kerak bo'lsa, boshqa turdagi xizmatlar kerak bo'lsa, ekrandan nomerlarga bog'lanaverasizlar. Shu videoni ko'rib turgan yurtdoshlarimiz bo'lsa, layk bilan подписка laringizni ayamasangizlar, insholatib yana chiroyli отопления larni ko'rsatib boraveramiz. Xudo xohlasa, котёл imiz ham keldi gazikina. Yana котёл imiz. Bundan novladir yonib yotdi. Котёл imiz теплошалот 91 dan 425 83 87 telefon nomerlarimiz. Yana котёл imizni ishlash jarayoni. Ana котёл imizni gradus ham 70 gradusda turibdi. Yana ventilyator ham qo'shdi yana biza kelgandan. Insholatib yana chiroylatib ishlab beradi yana. Yana yonish jarayoni yana. Kima shuningdek xizmatlar kerak bo'lsa, ekrandan nomerlarga bog'lanaverasizlar. Shuni bilan bu uydagi ishlarimiz ham o'z yakuniga yetdi. Kima shuningdek xizmatlar kerak bo'lsa, nomerlarga bog'lanaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.